Gazoblok, polistrablok so'raganlarga gazoblok va polistrabloklarni chiroyli qilib terib paddonga taxlab qo'yilgan hammasi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidan bo'lyapti. Mana bunimiz polistrablok bo'ladi. 24 ming so'mdan Farg'ona bo'ylab yetkazib beramiz. Holatlari zo'r, chotki razmerlari, og'irliklari 20 kiloni tashkil etadi. Razmerlari 20 30 ga 60. Xo'p, gazoblogimiz har bitta paddonda 40 tadan bo'ladi. Razmerlari 20 30 ga 60. Narxlari 17 500 so'mdan Farg'ona ichiga yetkazib beramiz. Markasi 600D marka. Qattiqliklari мощный. Qattiq holati 600D marka o'sha eng zo'r marka hisoblanadi. Bu yoqda mana перегородка lar bor, 12 liklar. Bularni 11 ming so'mdan доставка qilib beramiz. Shu yerda 2000 tadan oshiq gazoblok bor. Перегородка lar bular дом larga berilyapti hozir. Ichkarida ham bor mana gazobloklarimiz. Gazoblok deysizmi, polistrablok deysizmi? Mana polistrabloklar. Holatlari mana. Наличие da bor. Gazoblok ham, polistrablok ham. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Sement Yasin 550 markada. Bu yerda shu polistrabloklar quyiladi. Naryoqda gazobloklarimiz. Bu yerda suv isitiladi. Tayinlanyapti. Перегородка liklar. Bularimiz o'sha сушилка miz bo'ladi. Gazobloklar hammasi shu двойной сушилка ga kirib 14 soat mobaynida pishib chiqadi. Авторезка larimiz ikkitadan, tikkasiga va o'rtasidan kesadigani. Сушилка miz mana shu 70-80 gradusgacha qiziydi. Ana. Par. Bloklar to'la bu yerda. Hammasi 12 lik. Дом larga tayinlanyapti bular. Gazoblogimizga sertifikatlar bor. 600-700 markaga sertifikat olingan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga shunaqa sifatli gazoblok, polistrablok kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga telefon qilaverasizlar.